Assalomu alaykum qorako'zlarim. Moskva shahrida ish bor. Opa singillarimiz uchun hozir tushuntirib o'tamiz. Klinikada, qabulxonada yengil ish, metroga yaqin. Сколько зарплата имеете здесь? 45 000 рублей. 45 000 рубльдан boshlanadi oyligi. Какой график и сколько? 61, с 8 до 8. 6-ga bir grafik, 8-dan 8-gacha ish, 45 000 rubldan boshlanadi. Ishga qarab turib oyligi oshib boradi. Qabulxonada bu yerda rus tili, o'zbek tilini bilish kerak va kompyuterni tushunish kerak. Mana shu yerga kirgan odamlarni qabul qilish uchun opa-singillarimizga ekraningizda ko'rib turgan raqamlarga telefon qilinglar va o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotni olinglar. Ishga kelib joylashinglar, mazza qilib ishlanglar.